Nega insonlarning qalbida nima borligi borasida qo'rqmay hukm chiqaramiz? Bu qutining ichida nima borligini bilamizmi? To'g'ri, uning hajmiga qarab biroz tavakkal qilib, tasavvur qilib ko'rishimiz mumkin. Ammo dunyoda bu qutining ichiga sig'ar shunchalar ko'p narsalar borki, ularning har birini xayolimizdan o'tkazgunimizcha, oddiy shu qutining ichida nima borligini bilolmaskanmiz. Nega insonlarning qalbida nima borligi borasida qo'rqmay hukm chiqaramiz? Faloncha unday bunday, uning qalbini qandayligini bilmay turib o'sha inson haqida bittagina qaysidir xislatini ko'rib hukm chiqarib yuboramiz. Vaholanki bu qutining sohibasi menman, lekin qalblarning ham sohibi bor. Kun kelib uning oldida ham javob berishimiz bor. Insonlar ustidan hukm chiqarishdan avval menimcha o'z qutimizni ehtiyot qilsak yaxshiroq bo'lardi. Videoni kimga yuborishni o'zingiz bilasiz. Izohlarda esa fikrlaringizni kutib qolaman. O'zgalarning qutisiga ko'p qiziqib turasizmi? Yoki o'z qutingizni boyitish, uni ichini to'ldirish bilan ovoramiz?